mar rivoyat qiladilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar yoshligida ilm o'rganganning misoli toshga o'yilgan naqshdir Kattalikda ilm o'rganganning misoli suvga yozilgandekdir ya'ni yoshlikda o'rganilgan ilm toshga o'yilgan naqsh deb o'zimizda bir maqol tarzida aytiladi-ku shu gap toshda o'yilgan naqsh naqsh asrlar mobaynida turadi o'chmaydi ammo inson yosi o'tgandan keyin olgan ilmi esa suvga yozganga o'xshar ekan suvga yozasiz yozganingizdan orqangizdan o'tib kelaveradi haqiqatdan mana yoshi o'tgan sari inson biladi eshitgan sari esdan chiqib ketaveradi suvga yozayotganga o'xshaydi ali ibn abu tolib roziyallohu anhu aytganlar yosh kishining qalbi bo'm bo'sh yerga o'xshaydi unga nimani qo'ysang ham qabul qilaveradi ya'ni nima eksang ko'karaveradi unda bunday bo'lganining sababi chunki yosh odamda qalbi bo'sh ya'ni qalbi bu'm bo'sh o'y like, fikr g'am qalbida yo'q va mashg'uloti kam yosh bolani tashvishi yo'q ishi yo'q va o'zini o'zi ovora qilib yuborishligi kam yani katta odam o'zini o'zi ovora qilib tashlaydi ish deydi ertalab uxlamay nechidan turib oladi kechqurun nechigacha uxlamay yuradi o'zini urintirib tashlaydi charchatib tashlaydi odam o'zini aqliy jihatdan ham jismoniy jihatdan ham yosh bolada u narsa yo'q charchatsa ham o'zini charchamaydi bir soat uxlab olib yana sakrab turib ketaveradi va tavozu ko'p bo'ladi yosh bolada yani kibr yo'q bo'ladi yosh bolada odam kattargan sari kibr kiradi odamga shuning uchun ham keyin o'qimay qo'yadi mansurul hikam kitobida aytilinadi tolibi ilmni tavozulii eng uni ularda ilmi ko'pidir chunki past joyga suv ko'proq to'da bo'ladi qarang qanaqangi o'xshtish qaysi tolibi ilmni ilmi ko'pligini bilmoqchi bo'lsang deyapti qaysi kamtar qara ana o'shani eng ilmi ko'p men bunday qilib o'rganman, bunday qibyuorganman o'raman, qiliboraman bunday buday qiliboraman degan odamda ilm yo'q chunki suv ham pastga to'dalanadi deyapti ya'ni qayerda suv ko'pligini bilmoqchi bo'lsangiz pastligidan bilinadi to'g'rimi buni chuqurligi palon metr ekan ana bu yerda suv ko'p deyiladi. yer qancha past bo'lsa ko'p o'zida suv to'dalaganidek odam qancha kamtar bo'lsa o'zida ko'p shuncha ilm to'dalaydi bitta qoida bu mana endi shundan ajablanasiz bugungi kunda bu mullalar chiqib gapirayotgan gaplaridan masalan men bir ahli ilm tarzida deyveradi har ikkita gapini birda qarasangiz masalan men bir ulamo tarzida deyveradi ulamolar deydi ilmiga amal qilmasa ham ularni ulamo deb hurmat qilish kerak deyaveradi o'ziga hurmat talab qilib ana shundan bilasiz qay darajada johilligini buni odam aslida birovlardan hurmat so'rab yuramiz zamonda meni hurmat qilinglar deb obro'sini sovg'a qilib yuboradi alloh yo'lida odam aytdiku siz haqiqiy agar ollohni bandasi bo'lmoqchi bo'lsangiz sizni madihigiz bilan shotimiz sizda bir xil bo'lishi kerak o'lmaysanmi deyishingiz kerak ya'ni sizni maqtayotgan odam bilan so'kayotgan odam maqtavor men seni maqtaganing bilan hech yaxshi ko'rib qolmayman deyishiz kerak siz bittasi so'kayotga bo'lsa ham so'kaver sen so'kkaninga qarab men jig'ib biyron chiqmayman qilmaydi hech qachon deyihigiz kerak haqiqiy ollohni bandasi bo'lsangiz haqiqiy ilmli bo'lsangiz ana shunday deya olasiz sizni maqtayaptimi birov so'kyaptimi sizga bir xil bo'ladi endi odam maqtaganda zo'rsiz deb qo'lini o'ptirib o'tiraversa so'kkanda jirillab oraversa bu odamda ilm yo'q degani ammo yosh odam kattadan ko'ra ilmni anig'i kuchliligi aniqlashtirishi kuchliligi agar bu moniylardan xoli bo'lsa va ilmni anglovchiroq bo'lishligi bu modan xoli bo'lsa unday emas deyapti ya'ni aytmoqchiki yosh bolada yodlash bor lekin tafakkur yo'q katta odam lekin agar yuqoridagi mashg'ulotlardan xoli bo'lsa charchoq g'am katta odam kuchliroq o'qiydi б aksincha yani chunki u katta odamda tafakkur bor yosh bolada zehn bo'lgani bilan tafakkur yo'q demak kim aslida ilmga haqliroq ekan katta odam aslida ilmga haqliroq agar mashg'ulotlari yo'q bo'lsa katta odam nima uchun ilm ololmaydi deyapmiz unda mashg'ulot ko'p bo'lganligi uchun bu degani ilmni yoshidan o'tdi u degani emas demak katta odam imkon qadar mashg'ulotlarini kamaytirsa yosh boladan afzal ham ilm olishligi u shuning uchun ham hikoya qilinadi ahnaf ibn ahni bir odamni eshitgan ekan yoshlikda olingan ilm toshga o'yilgan naqshdekdir deganda yuqoridagi maqolda aytganda ahnaf aytganda aytadilarki to'g'ri lekin yoshi <muchos> katta odam aqli ko'proq odam lekin qalbi mashg'ulda uni degan ekan bu deganin kattalar ilm olmasin degani chiqmaydi demoqchilarda kattalar aslida aqlli bo'ladi tafakkur ong tadabbur bo'ladi ularda lekin qalbi mashg'ul <muchos> bo'ladi faqat demak qalbida mashg'ulotni <muchos> kamaytirsa kattani ilm olganligi ham afzal bo'ladi haqiqatdan ham ahnaf ibn ahnafniqo ma'noni kashf qildilar deyapti mana qarang va illatga tanbeh berdi ya'ni gap yosh kattalikda emas gap mashg'ullikda qalb qalb mashg'ul bo'lsa yosh bola ham ilm olmaydi og'zini ochib o'tiraveradi masalan hayoli o'yinda bo'lsa yosh bola ham ilm ololmaydi qalb mashg'ul bo'lmasa katta ham ilm olaveradi demak yosh kattalikda emas ekan sabab sabab qalbda ekan qalbni mashg'ulotni kamaytiring ilm olasiz katta odamni xayolini buluvchi narsalar ko'p shundan masalan biri yuqorida aytganimiz uyalish yani shu yoshga kirib endi yosh bolalarga o'xshab o'tiraman deyish mansurul hikam kitobida man aytilngan ilmuhu kimni yuzi yupqa bo'lsa ilmi ham yupqa bo'ladi ya'ni kim oriyatlik uyatchang bo'lsa ilm olishdan or qilib uyalib yuradigan ilmi ham kam bunaqa odamni ilm ololmaydi degani ilm olish uchun odamni beti qalin bo'lishi kerak terisi qalin bo'lishi kerak ya'ni uyalmay so'rash uyalmay borib yosh yosh bolalar bilan o'tirish uyalmaslik kerak yuz bet qalin bo'lishi kerak ya'ni ana yani, shunda ilmimiz ham qalin bo'ladi holil ibn ahmad aytgan ekanlar yartaul jahlu baynal hayai kibri fil -il ilmi ekanlarjohillik qachon o'tlaydi ya'ni o'tlaydi degandan maqsad gurkirab ko'karadi jaholat jaholat hayo bilan kibrni o'rtasida ko'karadi degan Uyalip, gür -gür e yani yani yani, bu yogqdan hayo qilib turasiz uyalib bu buyoqdan kibr qilib turasiz qarabsizki jaholatingiz gurgurab ko'karadi yana shuningdek insonni qalbini mashg'ul yep. <shof> qilayotgan narsalardan biri shahvat to'lishishi fikr taqsimlashishi ya'ni odam yoshi ulg'aygan sari shahvati ham well, kuchayib boradi fikri tarqab tarqay boshlaydi mana kitobga qarasa ham xotin hayolidan ketmaydi ana shunaqa bo'lib odamni fikri tarqaydi deyapti ba'zi balog'at ulamolar aytishar ekan qalb bir narsaga bog'lanib qolganda qulflanib qolgan birovni qo'lida qolib ketgan garovga o'xshaydi ya'ni birovni qo'lida qolib ketdi qaytarib ololmadikku qalb bir narsaga bog'lanib qolsa ham xuddi shunday o'zingga qaytara olmay qolasan deyapti yana shunday insonni yoshi o'tgandan keyin mashg'ul qiladigan narsalarni biri insonni bezovta qilib turadigan tasodiflar va insonni aqlini charchatadigan g'amlar deyapti ya'ni har kuni bitta muammo chiqib turadi qarasangiz u yo'q bu yo'q unday qilish kerak maa qilish kerak mansurl hakam kitobida aytilinadi al hammu qoydul havas g'am his tuyg'ularning kishanidir deyilgan ekan ya'ni hamma his tuyg'ularni odamni kishanlaydi g'am ishlamay qoladi hislari miyangizda ishlamay qoladi ya'ni g'am ko'pligidan mana ba'zi balog'at ulamolar aytishar ekan Aşuddahu, la kim balog'at yoshiga yetsa hayotni ham ashaddiysiga yetibdi ya'ni inson ulg'aygan sari hayotni qiyinlashib boraveradi gohida turib masalan yosh bolalaringizga qarab ey bechoralar bilmaydida hali ertaga katta bo'lsa nimalar boshida bor ekan bulardi deysizu bechorani qarasangiz hech narsa g'amiga kelmaydi yuribdi shu g'ami faqat fok, yeydigan narsasi o'yin kulgi ana yani shuni aytyaptida inson ulg'aygan sari hayotni ashaddiysiga yo'lqaveradi yana shulardan yani biri insonni yani ilm olishdan haligi mashg'ul qiladigan qalbini narsalardan biri ish ko'pligi odamni va ish hamma vaqtni qurshab olishligi xususan agar bir bosh odam bo'lsa bir joyga boshliqligi uni chalg'itib qo'yadi yoki bir ish kasb egasi bo'lsa o'sha kasbi uni ilmdan to'sib qo'yadi shuning uchun ham aytilingan bosh bo'lib qolishdan avval ilm o'rganib olinglar bosh bo'lib qolgandan keyin inson o'zini o'zi o'ziga vaqti qolmaydi nafsika tashtahir fa fa siz modomiki mashhur bo'lmasekansiz o'ziznikisiz mashhur bo'lib qolsangiz birovnikisiz o'zizni ustigizda ishlashga ham vaqtingiz qolmaydi shung uchun ham mashhur bo'lib qolishga shoshilmaslik kerak harakat qilmaydi unga inson orzu qilinmaydi ilm olish kerak ya'ni aytadi ish charchatadi bo'shlik esa buzadi ya'ni odam ish qilavergandan charchaydi ruhiy tomondan aqliy tomondan bo'shlik buzadi odamni degani bo'sh bo'ldizmi buzilasiz bo'sh qolgandan buziladi odam shuning uchun hech qachon bo'sh qolmaslik kerak bugungi kunda hattoki yoshlarni qanday tarbiya qilish kerak deb psixologga borib maslahat so'rang sizga aytadiki bo'sh vaqtini qoldirmang deydi tarbiya qilmoqchi bo'lsangiz bo'shlik odamni buzadi bekorchilik ya'ni o'zimizdagi haligi gap bekorga aytilmaganda bekorchidan xudo bezor degan odam bekorchi bo'lgandan buziladi tinch o'tirmaydi birdaniga nima qilish kerak shuning uchun hamma narsa bilan mashg'ul qilib tashlash kerak vaqtini odam ish bo'lsa ish ishdan keyin o'qish shu darajada ko'p o'qish qo'yib tashlangki shu darajada o'sha uxlab qoling charchab o'qib bosh bo'sh vaqtingiz qolmasin o'sha vaqt qolgandan odam buziladi chunki mana shunday qilib mavzu hali davom etadi toliblarga juda kerak nasihatlar beryaptilar hozir mana bugungi darsda darsdan işte uchta o'tdikmi uchta i̇şte sababni o'tdik adashmasam ilm talabidan insonni man qilib qo'yadigan sabablar birinchisi bir g'araz uchun ilm o'qishligi odam o'shanda g'araziga yetadigan ilmni oladida qolganini orqasiga otadi yuraveradi keyin johil bo'lib ikkinchisi mashhurlik uchun ilm olishi bahs munozara uchun janjal to'polon qilib birovlarni yengib qo'yish uchun bunaqangi odam ham ana shu bahs munozarada kerak ki, bo'lgan ilmlarni o'rganib oladida qolgan ilmlarni orqasiga otib yuraveradi johil bo'lib uchinchisi nima dedik yoshlikda ilm olmay katta bo'lgandan keyin kibr qilish keyin birdaniga narvonni tepasiga ge sakragandek ilmni ham kattasiga sakrash yani ana shunaqa odamlar ham kichkina ilmlardan keyin mahrum bo'lib yuradi